Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'de. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz braderler, bugünkü sohbetimiz yine bir ayet-i kerime Bakara suresinden. Şu ayet ve şu ayetke taallukli bugün başka bir suredeki ayetler bilen tanışmetemiz. Allah subhanahu ve teala آيه كريمة شن ديديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Banu İsrail'den bo'lgan bir qavmni ko'rmaysizmi? Musa'dan keyin kelgan, Musa'dan keyin o'tgan. Ular o'zlarini payg'ambarlariga bizga bir podshoh yuboring. Biz podshoh tayinlang bizga. O'sha podshoh bilan biz jang qilaylik. Payg'ambarlari aytdiki, agarda Alloh sizlarga o'sha podshohni chiqarsa, so'ng sizlarga urushni zimmalaringizga yozsa, orqaga qochib tarqalib ketmaysizlarmi? Aytdilarki, va malana la nuqatil. Nechun urushmaymiz? Nimaga orqamizga qochamiz? Vaqad uxrijna min diyarina va abnaina, va holanki biz o'zimiz yurtimizdan quvilgan bo'lsak, bola chaqalarimiz asir olingan bo'lsa, biz haqlimiz, yerimizni ozod qilgani, farzandlarimizni ozod qilgani albatta jang qilamiz dedi işte. Lekin Alloh ularga o'sha podshohni yuborib, ularga zimmalariga o'sha payg'ambar bilan urushmoqligini kitobat etganda ularda ko'pi orqalariga qarab chekindilar deydi. Mana shu oyat va kelgusi davomidagi oyatlar Baqara surasida bir bet, salkam ikki bet joyida egallagan oyat-i karimalarda Alloh subhanahu va taolo Musa alayhissalomdan keyingi Banu Isroilni holatini aytib beradi. O'zlaringizga ma'lum, Musa alayhissalom Fir'avnni qabzasidan Banu Isroilni olib chiqib ketdi, eson-omon olib chiqib ketdi. Dengizni nariyog'iga ular xatlab o'tib ketishdi. Fir'avn g'arq bo'ldi. Musa alayhissalom Baytul Maqdisga, Falastinga kelganlaridan keyin o'sha yerda qavmlari Banu Isroil yaxshi yashab qoldi. 500 yildan ziyod ular yaxshi yashadilar. Keyinchalik ularning o'rtasida jang jadallar, kelishmovchiliklar bo'ldi. O'sha Falastinda tub aholisi bo'lgan amaliqalar deyiladi, imloqlar, bahaybat, yo'g'on odamlar bo'lgan ekan. O'sha amaliqalar bilan bularning o'rtasida ko'p jang jadallar bo'lardi Banu Isroil o'rtasida. Ya'ni falastinliklar bilan Banu Isroil o'rtasida ko'p jang jadal bo'lardi. Axiri bular mag'lub bo'lib, ko'p yerlarini Banu Isroil yo'qotdi. Amaliqalar bularni farzandlarini asirga olib ketdi. Ularning ichida o'sha paytda bu qissalar bu oyat-i karimada tilovat qilinayotgan voqealar bo'lgan paytlarda, ya'ni Musa alayhissalomdan keyin endi 1000 yilga yaqin payt o'tgan paytda ularning ichida Jolut degan bitta katta bahaybat bir qo'mondon chiqdi. Yetuk sarkarda edi amaliqalarni. Jang ilmida, harb ilmida tengsiz qo'mondon edi bu. Shunda Banu Isroil o'zlarini payg'ambarlariga kelishib bizlarga Allohdan so'rang, bir endi podshoh chiqarib bersin dedi. Ana nima uchun payg'ambarga podshoh chiqarib bersin deyapti? Odatda Banu Isroilda payg'ambarlar bitta urug'dan, podshohlar bitta urug'dan chiqar ekan. Payg'ambarlar o'sha 12 ta sibitni bittasi bo'lgan Laviyni zurriyotidan chiqsa, podshoh qo'mondonlar Yahuzodi urug'idan chiqadi, zurriyotdan chiqar ekan. O'zlaringizga ma'lum bo'lganidek, Banu Isroilda Alloh taolo 12 ta sibitga bo'lib tashladi. Vaqotda anahu misnata 10 asbatan umama dedi. Ya'ni 12 ta urug'ga bo'lib tashladi. O'sha urug'ning ichidan, 12 urug'ning ichidan bittasi Yahuzod urug'idan faqatgina podshohlar chiqar ekan, Lavi degan odamni zurriyotdan faqatgina payg'ambarlar chiqar ekan. Bu voqealar bo'lishidan oldinroq ularda payg'ambar kemay qo'ydi. Va odatda o'sha payg'ambar chiqadigan sulola, zurriyot uzilib qolay dedi. Bitta odam qoldi o'sha Lavi zurriyotidan va uni ham farzandi yo'q edi.
Axiri uni ayoli homilador bo'ldi. Homila tug'ilmasdan turib u odam o'lib qoladi. Bani Isroil haligi ayolni juda ehtiyot qilar ekan. Chunki uni qornidagi balani o'g'il bo'lsa payg'ambar bo'lishligini ular kutyaptilar. Bu endi o'sha Jolutni zamonasiga kelib qolgan paytda. Va nihoyat farzand tug'iladi. Alloh subhanahu va taolo voyaga yetgandan keyin Bani Isroilga uni payg'ambar qilib yuboradi. Va onasi uni Shamuel deb at qo'yadi. Payg'ambarlariga qavm murojaat qilib, endi biz yerimizdan quvildik, mamlakatlarimizni talon-toroj qilib olib qo'yishdi, farzandlarimizni asir qilib olib ketishdi, endi biz urushmasak bo'lmaydi. Farzandlarni ozod qilish kerak, yerlarni ozod qilish kerak. Endi bir podshoh kerak bizga. Yani payg'ambar chiqdi, endi podshoh kerak dedi. Shunda Alloh subhanahu va taolodan payg'ambar so'rab, Alloh duolarini ijobat etib, ularga bir podshohni yubordi. İnna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Ey qavm, duolarimizni Alloh ijobat etdi. Sizlarga mana Talutni Alloh podshoh qilib yubordi. Shuni bayrog'ini ostida jangga kirasizlar endi. Qalu anna yakun lahul mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'ata min al mal. Aytilarki, qanday qilib bizga podshoh bo'lsin dedi. Bu Yahuzodi zurriyotidan emas u dedi. Bu odam oddiy dabbog bo'lgan ekan, ko'nchi bo'lgan ekan. Lekin o'ta taqvodor, obid, zohid inson bo'lgan ekan. Qanday qilib bizni ustimizga podshoh bo'lsin? O'sha podshohlar sulolasidan bo'lmasa bu. Va bunga Alloh taolo mol-u dunyo ham ato qilmagan, ya'ni boy zodagonlarimizdan ham bo'lmasa odam orqasiga odam ergashtiradigan, ya'ni beklardan bo'lmasa bu dedi. Ya'ni biz yurtimizda odatda beklar bo'lgan, beklar askarlarni xonlarga yetkazib berib turgan. Beklarimizdan ham bo'lmasa bu dedi. Aytilarki, inna Alloh astofahu alaykum va zadahu bastatan fil ilmi val jism. Alloh yuti mulkahu man yasha. Alloh taolo tanlab oldi bu insonni. Bunga ilm berdi va quvvat berdi. Shu Jolutga bas kela oladigan darajada Talut chiniqqan bola edi. Ha, harb ilmidan xabardor edi. Ba quvvat yigit edi. Axir oqibat Bani Isroil choralari yo'q, o'sha oddiy dabbog bo'lgan, ko'nchi bo'lgan odamni bayrog'ini ostida jangga kirishlikka majbur bo'lishdi. Aytdilarki, shunda qavm, "Ha, biz buni Alloh bizga tanlaganligini, Allohning ixtiyori ekanligini, tanlovi ekanligini qayerdan bilamiz?" deyishdi. Aytdilarki, payg'ambarlari, "Inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabut" فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Buni alomati oyati. Agar sizlar buni qo'mondon deb, podshoh deb qabul qilsalaringiz, sizlarga maloikalar tobutni olib kelishadi. O'shanda sizlarni qalbingizga sakinat, xotirjamlik tushadi va u tobutda Harunni va Musoni asorlari bo'ladi deb aytdi. Shu yerda endi tobut nimaligiga to'xtalaylik. Ba'zilar aytishicha, bu Bani Isroildagi bu tobut shu Musa alayhissalom tug'ilganda Fir'aun har bir tug'iladigan o'g'il balani o'ldiringlar deb amr etganda Alloh taolo Musoni onasiga aniqdi fihi fitabuti faqdi fihi fil yammi falyulqihi al yamu bis sahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lak. Biz Musoni onasiga qalbiga soldik, vahiy qildik. Uni bir tobutga soling va dengizga oqizing. Uni dengiz sohilga chiqaradi va meni va uni dushmanim bo'lgan inson o'zini tarbiya qilib voyaga yetkazadi degan oyat bor edi. Muso alayhissalomning onasiga Alloh vahiy qilib, Musoni go'daylik paytida solingan dengizga oqizilgan tobutidir o'sh. Bu tobutni Bani Isroil ko'z qorachig'idek asrashardi. Muso alayhissalom vafot etganlaridan keyin unga o'sha tobutga Musa alayhissalomdan qolgan ba'zi bir osorlar, hassalari, asolari Musoni haligi ilonga aylanib qolganchi, o'sha asoni, tabarrukan, u kishiga nozil qilingan lavhlar, sahifalar bor-u, o'shilardan ba'zilarini va Harun alayhissalomga Musoni ukalariga tegishli bo'lgan ba'zi bir osori atiqalarni solib ular saqlashardi. Janglarga kirishganda o'shini o'zlari bilan birga olib kirishardi. Janglarda birida o'sha o'tgan zamonlarda ular mag'lubiyatga uchragan mag'lubiyatlarni bittasida buni yo'qotib qo'yishadi. Bani Isroil tobutni yo'qotib qo'yadi. Ya'ni dushmanlar olib ketadimi? Nima bo'lgan chog'ida ham tobut yo'qoladi. Ko'p yillar mobaynida ular tobutsiz qolishadi. Va Alloh taolo
Banu Isroilga payg'ambar qilib tanlab olganligini alomati belgisi qatorida maloikalar tobutni olib tushadi. Maloikalar ko'tarib o'sha tobutni olib tushadi va unda Alloh taolo aytgandek shu bilan ularning qalbiga sakinat, xotirjamlik tushadi Banu Isroilda va unda ichida o'sha o'zlari tabarrukan saqlagan narsalar, Musoda asosi, Qorunga taalluqli bo'lgan osori atiqalar bor edi. فَلَمَّا فَصَلَ طَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ إِنَّ اللَّهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ فَمَنْ شَرِبَ مِنْهُ فَلَيْسَ مِنِّي وَمَنْ لَمْ يَطْعَمْهُ فَإِنَّهُ مِنِّي إِلَّا مَنْ اغْتَرَفَ غُرْفَةً بِيَدِهِ فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ Jolutga yaqin kelib qolgan paytda askarlar to'qnashishga ozgina qolganda ular bir anhorni oldan o'tishadi. Shunda Alloh taolo sizlarga bir sinov berdi derkan. Endi ular sahrodan chiqishgan Anhorni oldiga kelishyapti, hamma chanqagan. Alloh taolo sizlarni bir mubtalo aytdi, sinovga giriftor aytdi. Kim mana bu anhordan borib ichsa men bilan qoladi, jangga kiradi. Kim ichmasa men bilan kirmaydi dedi. Illo kimdir bitta qo'li bilan olibdi, bir hovuch ichsa mayli, mustasno dedi. Ya'ni chanqoq bosish uchun. Undan oshiq kim ichsa, ikki xob bilan, uch xob bilan yotib olib ichadigan bo'lsa, u men bilan emas dedi. Ya'ni men bilan jangga kirmaydi. فَشَرِبُوا مِنْهُ إِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ Şunda ularda hamalar içti, toyib toyib içti. Aytilishicha 80 min qo'shin bilan 80 min qo'shin bilan Talut Jolutga yo'liqqani chiqqan. 80 min askarda ichidan 4 min odam qoldi. Talutni gapiga kirib, o'sha anhorga yaqinlamasdan, chanqoq bo'lishiga qaramasdan. Qolgan 76 min tasi qaytib ketdi. Ularda o'zi bilan Talut jangga olib kirdi. Balkim bular endi chanqaganliklaridan yoki ishonmaganliklaridan u kishini gapiga ichgandir yoki bo'lmasa men bilan jangga kirmaydi degan gap yoqib tushganidan atayigina ichgandir. Uni endi Alloh biladi. Nima bo'lgan chog'ida ham 80 mingdan 4 ming odam qoldi xolos. Anhorni xatlab o'tishdi ular. Anhorni xatlab o'tganlaridan keyin Jolutga Talutning askarlari ro'para keldi. Saf tortib u tog'da, u tarafda Jolut askarlari bilan, bu tomonda Talut askarlari bilan. Jolutda askarlari odamni ko'zi ilg'amaydigan darajada ko'p edi, juda ko'pchilik. Va aytganimizdek, ular amoliqalardan bo'lganligi uchun ularning savlatlari ham bahaybat, qurol aslahalari ham o'sha zamon talabiga javob beradigan darajada qurol aslahalar bilan qurollangan. Va ularning sanog'i juda 100 minglab edi. Talut askarlaridan endi 80 mingdan 4 mingi bilan jang maydoniga yetib keldi. Shunda narigi tomonni ko'rganlaridan keyin La taqata lana bi Jalut va junudihi deydi. Deydi. Buncha odamga biz bas kela olmaymiz endi deydi. La taqata lana bi Jalut va junudihi. Qala alladhina yadhunnuna annahum laqullah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katiratan bi idnillah wallahu ma'as-sabirin. Lekin shu 4 ming ichidan mustahkam sobitlari bor edi. Ularda aytilishicha Rasululloh bilan Badrda ishtirok etganlarda sanog'icha 300 tadan ziyodroq insonlar edi ular. Ular aytdilarki, qanchadan qancha marotaba Alloh ozgina insonga ko'p insonlarning ustidan g'alaba bergan. Alloh sabr bardoshliklar bilan Talut biz sabr qilamiz siz bilan dedi. Jangga kiraveramiz dedi. Ana o'sha ikkala tomon safga tizilib turgan paytlarida o'sha paytda harb jang qonun qoidasiga muvofiq muboraza degan narsa bo'lardi. Ikki tomondan bittadan odam chiqib yoki bir nechtadan odam chiqib galma-gal muboraza qilishadi, qilichbozlik qilishardi. Ba'zida o'sha paytlarda urush qoidasi bo'yicha agarda ittifoq qilinsa, kim yengilsa askarlar qurolini tashlaydi degan kelishim bo'ladigan bo'lsa, gohida jangsiz ham tugarkan. Ikkita odam hal qilib qo'ya qolar ekan jangni qon to'kilmasligi uchun. Shunda Jolut endi turibdi, nomi dovrug'i ketgan hammaga bahaybat aytilishicha ba'zi kitoblarda 2 metr 700 bo'lgan ekan bo'yi Jolut. Shunaqa bahaybat inson bo'lgan ekan. Talut aytar ekanki askarlariga kim Jolut bilan muborazaga chiqa oladi? Endi u Jolut talab qilyapti. Kim bor men bilan muboraza qiladigan yakka-mayakka deb turibdi. Talut askarlariga aytar ekanki kim chiqadi? Kim jur'at qila oladi? Hech kim jur'at qila olmaydi chiqqan. Shunda Endi Talut o'zi chiqsa ham bo'ladi, lekin endi Banu Isroilni askarlarini sinayapti bu. Aytdiki, kim muborazaga chiqsa dedi, Jolut bilan dedi.
men mulkimi yarmini qo'shimchasiga qizimni beraman dedi, uylab qo'yaman dedi. Shunda askarlarning ichidan bo'yi pastdekkina bitta yigit chiqadi. Bu yigitni ismi Davud dedi. Davud 10 ta farzandi eng kichigi edi. Aytilishicha jangga chiqib ketayotganda Musa alayhisalomdan qolgan sovutni kiyib chiqqan ekanlar bu kishi. Keyinchalik bu kishi Davud alayhisalom bo'lib payg'ambar bo'lgan. Davud ismli yigit Jolut bilan muborazaga chiqadi. Shunda Jolut aytar ekanki, "Hey bola derga, bor qayt sap keder ekan. Kattaroq chiqsin der ekan, yosh bola ekan, seni o'ldirib qo'yishni xolamman" desa, Davud aytar ekanki, "Lekin men seni xolayman o'ldirish" der ekan. Axir muborazaga rozi bo'ladi ikkala taraf. Davud Palahmon deb qo'yamiz u. Palahmonni yaxshi ishlatadigan odam bo'lgan ekan. Umla ro'para kelsa endi uni yanchib qo'yadi u. Shuning uchun o'rtada masofa turib bir-biriga yaqinlamasdan turib Palahmonga tosh solib turib aylantirib bitta otni ikki ko'zining o'rtasiga urar ekan. O'sha yerda yiqilar ekan Jolut. O'sha bitta zarba bilan Jolut xalqlar. Endi Jolut o'lgandan keyin askarlar parokandalikka uchradi, tumtaraqay bo'lib qochishni boshladi, taslim bo'lganlari taslim bo'ldi. Alol oqibat 314 ta yigit 100 mingdan ziyod askarni mag'lub etib qo'yishdi. Shu bilan haligi yigitni sha'ni Banu Isroilda ko'tarilib, hammani og'zida doston bo'ldi. Va'daga muvofiq Tolut mulkini yarmini bu kishiga berdi. Undan keyin Tolutni o'rniga bu kishi podshoh bo'lib qo'mondon bo'lib qoldi. Qizini ham o'zini juft halolligiga oldi. Alloh subhanahu va taolo keyinchalik bu yigitga o'zidagi o'sha mavjud bo'lgan mulk podshohlikka qo'shimcha payg'ambarlik nubuvvatni ham ato etdi. Qissani davomini inshaalloh Davud alayhissalom va unga taalluqli bo'lgan ba'zi voqealarni inshaalloh keyingi darsimizda tanishib suhbatlashib o'tamiz. Bu hozirgi mana shu nuqtagacha bo'lgan darsimizdagi asosiy foydalardan bittasi aziz birodarlar ruhiyat, ma'naviyat hamma narsadan ustun ekanligi. Sanoq bilan gap ish bitmasligi. Balki Alloh subhanahu va taolo bir qavmga nusrat beradigan bo'lsa, ularning qalbidagi iymonlari va sabotlariga qarab turib, Allohim o'zi nusrat g'alabasini beradi degan xulosaga kelamiz. Aziz birodarlar, shu bilan birgalikda Banu Isroilni yana bir karra qanchalik qaysar, qanchalik o'jar, nodon Alloh taolo o'tgangi bir oyatimizda aytdik, o'zi nodon deb ta'rifladi bularni. Qanchalik nodon insonlar bo'lganligini bu qissadan yana bir karra bilib olamiz. Qanchadan qancha payg'ambarlarni yuborib turishiga qaramasdan, ko'zlarini o'ngida mo'jizotlar sodir bo'lishiga qaramasdan, yana shuncha o'jarlik, qaysarlik qilishaverardi. Bir kunda bir nechtadan payg'ambarlarni hattoki qatl etishga ham jur'at qilardi bu qavm. Alal oqibat yetib borgan joylari Alloh taoloni g'azabi, Alloh taoloni la'nati bo'ldi. Ey mu'minlar, sizlar unday qaysar bo'lmanglar. Sizlar ulardek nodon bo'lmanglar. Payg'ambarni gapini sizlar aslo ikki qilmanglar degan ma'noda bizlarga ibrat o'laroq Alloh taolo bu qissalarni aytib berdi. Inshaalloh Davud alayhisalom, keyinchalik bu kishining farzandlari Sulaymon alayhisalomni ham qissalarini aytib o'tamiz. Inshaalloh kelgusi darslarimizda azozdan iymonlashamiz.